Do'stlar, qaranglar, men qaysi maktabdaman? 100-maktab. Assalomu alaykum. Son aytgan odamga pul beramiz. Son aytasizlarmi? Son. Son aytasizlarmi? Keling, keling, keling. Yo, to'xtang, mana bu qiz birinchi xo'p dedi. Birdan 100 gacha yoqtirgan soningiz. 57. 57 pul sizga oling. Do'stlar, qaranglar, men o'zimni maktabimga keldim 100. Shu yerda o'qib ketganman, bilasizlarmi? Voy, gap bo'lishi mumkin emas. 8, 10, 11, 12, 13, Hali ham so'rayapmanmi? 5. Direktor? Boshqa? Do'stlar. 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Direktor o'g'il bola bo'lganmi? Ha? Direktor o'g'il bola. 34, 35, 36. Bering, ushlab turaman bilan. 37, 37 necha dedingiz? 57. 39, 40, 41, 42, 43, Do'stlar. 44, 45, 46. Nechinchi klass? 48, 9. 9 gap. 51, 52, 54, 55, 56, 57. Shuncha sanab 5 gap yo'q. Qarang, men mana shu pulni sizga 100 barobar oshirib beraman, 500 ming beraman agar Temur Muratga подписка bo'lib, oxirgi 10 ta videomdan bittasiga like bosgan bo'lsangiz yokida homiylarimga подписка bo'lgan bo'lsangiz 10 million beraman. Yo'qmi? Bo'l, bo'l, xo'p. Yo'q, like bosmagansiz, joningiz sog' bo'lsin. Aka, charchamang, rahmat aka. Voy, do'stlar, gap bo'lishi mumkin. Do'stlar, qaranglar, keyingi maktab qaysi maktabga bor ekan, kommentariyada bemalol yozib ketsanglar bo'ladi. Va shu ko'rib turgan videolarga like bosinglar, chunki keyingi ishtirokchi sizlar bo'lishinglar mumkin.